Bunisi uyalmasdan video chiqaryapti. Bunisi uyalmasdan kommentda kulib o'tiribdi. Assalomu alaykum O'zbekiston. Jang haqida ko'pchilik fikrimni so'ragandi, gapirmagandim. Bu ishlardan keyin gapirmasam bo'lmaydi. Kamil Karate bilan jang boshlandi. Birinchi raund o'zida mana bu Jaydar o'darimni his qilgan biladi o'zi. Meni ko'pchilik yaqindan bilganlar mana shu o'ng qo'lim zarbasini biladi. Tiydirib miyasini qopqog'ini ochirib qo'ydim. Talvasiga tushib qoldi Kamil Karate. Nima qilishini bilmasdan sekundanlariga qaraydi, hakamlarga qaraydi, referiga qaraydi. Boshqa hech kim yordam bera olmaydi. Referi yordam bera olmasa, boshqa hech kim yordam bera olmaydi. Hammaydi. Bir qo'yapman tizza bilan chesta jigarga o'tyapti, pastini ishlab yiqilib olyapti. Ham ko'rib turibdi qayerga tekkan. Hayronman, asabiylashayapman o'sha. O'sha asabiylashgandan keyin taktikalar yo'qolib boshlaydi. O'sha mayli. Keyin knockdown bo'ldi. Ikkinchi knockdown. Birinchisi hisobga olinmadi. Ikkinchi knockdownda hisobga olinmabdi do'stlar. Emeliankan zarbasiga tenglagan zarbalaringiz. O'sha men urgan, yiqitgan narsalar hech qanday hisobga olinmagan. Polni idiga glasniymi nimadir deb polni g'alaba unga beryapti. 3 raund u urgan ekan. Men to'xtamasdan urgan ekan. Bizni basharani qaranglar, uni basharasini qaranglar boyda. Boydan oldin 70 kiloda BMF uchun janglar bo'ladi. Men 68 kilodan vaznim yengil, pastda urishib yurardim. Lekin bu telefon o'qiganimda 72 qiladi, 72 ham qilmadi, balandda yurdi. Endi aytmayman. Necha kilo vaznda chiqqan bo'lsa chiqqan, lekin jangimda men vaznimga ham qaraganman, chunki bu yoqda vaznimga boshqa narsaga qarab o'tiradigan vaziyat emas edi. Men shartda shuni O'zbekiston bayrog'ini yelkamga qo'ydim, do'ppida kiydim, chiqdim. Va isbotladim ham, dakasat qildim ham, lekin borki, lekin bu yoqda men mag'lubiyatimni tan olaman. Qo'lini ko'tardi, uni qo'lini ko'tardi, ketib bo'ldi. Lekin nohaqlikka chidolmayapman, hozir sal qattiqroq gapiryapman. Endi bo'lsa erka bilan kulyapti. Erka bilanjon, aylanib ketayin. Sen kulishdan charchamayapsan. Buni ortida hali kattagina jazo turibdi. Sen kulaver. Xohlasang 13-iyun kuni Toshkent Xuma arenada oktagon turnir qiladi. Shunda men tayyorman. Sen BMF kamaringni himoya qil. Men bunga loyiqman. Butun O'rta Osiyo biladi, esingi biladi buni. Men seni shunaqa progressiv otaman. Bu safar o'rin almasha tanang. Boshing yerda, oyog'ing tepada bo'ladi. Hozir seni mana iyaging tepaga chiqib ketgan. Sen ro'zani ustidan kulganing esingdami? Gilas kelganimizda men ro'za uchun destasa saqlab, ro'zam ochilib ketmasin. Men shu bilan urushib, talashib ketmay, Odilxon bilan bo'lgan voqeadan keyin deganimda, sen qo'rqoqqa yo'yganding. O'zbekning bolasida qo'rquv yo'q, musulmon bolasida qo'rquv yo'q. Xudo xolasa inshaalloh biz qo'rquvsiz bu dunyoga kelganmiz. Qo'rquv bo'lganda biz bu joygacha kelmasdik, Xudo xolasa inshaalloh va dakansa shunday bo'ladi. Xohlasang, meni 70 kilo vazn taxla, BMF kamaringda dug'ing yetsa qabul qil. Agar u narsa bo'lsa senda. Men tayyorman. Kamil Karate temasiga keladigan bo'lsa, Kamil Karate revansh bo'ladi. Sen lavz bergansan, aka. Siz lavz bergansiz, aka. Xudo xolasa inshaalloh 13-kuni tayyormasligingiz aniq, qabul qila olmaysiz ham. Bu 100% xalq ham buni biladi. O'sha talvasada o'tiribsiz haligacha. Lekin shu 2026-yil boy bo'ladi. Shunga tayyorgarligingiz qattiq ko'ring. Chunki sizga men 3 raund sarflamayman. Xudo xolasa 1 raundda inshaalloh nakasat qilib hammasini tugataman. Inshaalloh Xudo xolasa Alloh ismi nomli. O'zbekiston qo'llab-quvvatlashni davom ettiringlar. Meni birovga yomonligim yo'q. Men prosta nohaqlikka chidolmadim. Nohaqlikka.